Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari, hurmatli vatandoshlar. Bugun biz Enoch'dan xudo xolosa Dextron 6 haqida Dextron 6 haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Mana marhamat. Enoch'dan Dextron 6. Bu mahsulot gidravlika rulvi gidravlikaga, avtomat korobkalariga, mana oxirgi zamonaviy avtomashinalarning korobkalariga qo'yiladigan toza mahsulot. Bu ham xuddi shunday, orqa tomonidan, yon tarafdan qarasak, arab yozuvi bilan yozilgan. Albatta, suyuqlik rangi qizil. Marhamat, suyuq. Va bu tomondan jahon tili, endi deymiz, jahon tili bilan lotincha yozilgan. Enoch Active. Bu to'liq sintetika bo'lib, avtomatika korobkalariga qo'yiladigan transmission moy. Bu mahsulotimiz mana yozilgan, agar endi hozir turli tilligi hozir ayni vaqtda qolmaganlar uchun endi mana shuni kattaroq qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Bu mana Germaniya, mana Yevropa mashinalariga, xo'sh, Mercedes, BMW, Volkswagen, Kia mana yozilgan shularga to'g'ri ketadigan mahsulot mana bu yerga yozilgan. Mana endi hozir bizning tumanimizga shunaqa zamonaviy qimmat avtomashinalar ko'paygan. Ko'paygan sari bunga talab ham ko'proq bo'lyapti. Buni yaqinda takamiz iltimos qildilar. Shu mahsulotni menga boshqa mahsulotni nomini aytdilar. Endi men aytdim, aka mana shu narsani qo'ying, mana shu narsa javob beradi. Chunki endi hurmatli masterlarimiz, ustalarimiz hech qachon tovarga kafolat berishlari mumkin emas. Tovarga kafolat beriladi, molga kafolat beradigan yagona bu mahsulot egasidir. Keyin o'shanga men qachiroq qilib tushuntirdim. Aka dedim, mana shuni olib borib qo'yasiz, xudo xolosa kamchiligi mana bizdan. Bitta akamiz Toyota Prado'ga aykanlar. 16 litr ketar ekan, keyin 16 litr bizni Termiz shahriga keyin jo'natdik. Termiz shahriga jo'natdik, qo'ydilar. Xudoga shukr, yaxshi ishlab yuribdi. Endi bu suyuqligimiz boshqa mahsulotlardan afzalligi tarafi shundanki, bular misol uchun mana texnik kitobiga yozilgan avtomashinalarda haligi servisni knijkalarga yozilganki, bular 40 ming, 40 ming, 50 ming almashtirish talab qilinadi. Sababi уже буксават qilib, перегаз газда газ ortiqcha bo'lib, mashina tortmaydi va albatta rasxod ko'payadi. Shu bilan birga yoqilg'ini ko'proq isrof qiladi. Yurishlari yaxshi, hozircha yomon ko'rsatkich ko'rsatmagan, ko'rsatmaydi ham. Bunga bizlar kafolat beramiz. Bu aytganimizdek hurmatli ustalarimiz, misol uchun balki ular ham qaysi bir jihatdan to'g'ridir, endi garantiya berishlari-yu, lekin именно shu moyda olib kel yo uni olib kel deyishlari noto'g'ri. Keyin har kim ham har xil xayolga boradi. Balki dedi, kelishib o'sha firma bilan kelishib ish qiladimi dedi. Endi bu mayli, u shaxsiy masala, u shart emas. Bular bu mahsulotimiz 80 ming kilometr xizmat qilish kuchiga ega. Bizlar bitta mahsulotni reklama qilishdan oldin uni biz sinchiklab tekshiramiz, proverka qilamiz, har qanday nimalardan o'tadi, sinovlardan keyin bizlar keyin nima qilamiz. Mana marhamat, hurmatli vatandoshlar, mana uzoq yaqindan, agar mana boshqa davlatlardan, agar mana
şu mahsulot bo'lsa, shu mahsulotni bizlar tavsiya qilamiz. Enok. Enok degani bu Emirat National Oil Company. Mana shu qisqacha yozuv Emirat National Oil Company. Buni endi mana hozir gapini tushunadigan ayrim shu ingliz tilini biladigan uje tushunib oldi. O'zbekcha qilib aytsam, Emiratning milliy moy kompaniyasi deb ataladi. Marhamat, hurmatli kanalimiz a'zolari, mana shu vaqtlarini ayamay tomosha qilayotganlar, hurmatli do'stlar. Mana shu mahsulotni so'roqlang, mana shu mahsulotni topping va menam sizlar dollaringizga nima desam bo'ladi? Gaplarimni oqlay. Xudo xolasi sizlarga yoqadi. Men endi vijdonan aytaman, bu toza mahsulot, yaxshi mahsulot. Va albatta sizlar azizlarga men shu toza mahsulotni baham ko'rishni men xohlayman. Sizlar ham yaxshi yursin mashinalaringiz, yaxshi xizmat qilsin. E'tiboringiz uchun katta rahmat.